ko'p ayollarimiz qizlarimiz bitta savol bilan murojaat qilishadi o'zimni stilimni o'zimni kiyinish uslubimni qanday topsam bo'ladi deb mana shunday qizlarimiz ayollarimiz uchun tavsiya berib o'taman Mm, ayollarimiz o'zlarini stillarini topish uchun eng asosiy jihati bu xarakterini ichki xarakterini inobatga olish ichki xarakteriga to'g'ri keladigan uslubni kiyinish uslubini, uslubini topish ya'ni sizga klassika to'g'ri keladimi ko'proq romantika to'g'ri keladimi ko'proq bizni yaratgan yaratishdan oldin hamma parametrlarimizni ichki xarakterimiz bilan to'g'irlab qo'ygan mana shu jihatlarni inobatga olib birinchi o'rinda demak ichki xarakterimizga to'g'ri keladigan stilni tanlaymiz sizni o'rtog'ingizga to'g'ri kelgan libos sizga to'g'ri kelmasligig mumkin sizni opa singlingizga to'g'ri kelgan narsa sizga to'g'ri kelmasligi mumkin chunki har bittamiz individualmiz individual xarakterga egamiz shu uh, sababli biz kuzatuvni ko'proq inobatga olishimiz kerak ya'ni atrofingizdagi insonlarni uh, kuzatish bilan ko'zlarimiz tahlil qilishi kerak buni stili to'g'ri keladimi mana bu kiyinish uslubi menga mosmi mana shunday hozir internet tarmoqlaridan ham bu narsalarni kuzatish mumkin albatta o'zingizga to'g'ri keladigan insonlarni topib olishingiz mumkin bularni biz ikona deymiz bu albatta bir mashhur shou biznes vakili bo'lmasligi mumkin bu albatta biror bir sizni atrofingizdagi inson bo'lmasligi mumkin o'zingizni xarakteringizga mos keladigan insonlarni topib ularni kuzatish jarayonida ularni atrofingizdagilarni tahlil qilish jarayonida u xoh xato bo'lsin u xoh to'g'ri yo'nalish bo'lsin ana o'sha narsalarni tahlil qilish jarayonida siz o'zingizni uslubingizni o'zingizni stilingizni topishingiz mumkin bo'ladi shu bilan birgalikda o'zingizga mos keluvchi ranglar o'zingizga to'g'ri keluvchi qomatingizga to'g'ri keluvchi fasonlar va yuz tuzilishingizga mos keluvchi soch pricheskalar yoki ro'mol o'ramlarini o'zingizga mosini tanlab olishingiz muhim